chunki ular pensionerlar. Ular keladi, pensiya keladi, faqat dori-darmonni oladi. Pensiya keladi, dori-darmonni oladi, hatto qarz ketadi, to'laydi, yana dori-darmon oladi. O'ylab qoldimda, men aytdim, nahotki bizlar ertaga qariganimizda shunaqa holga tushishimiz kerak ekan deb. Пришли они в Тиньши, все поменялось у них. Все мечты, о которых мечтали они, особенно вот Сайоры, я ее вообще люблю, обожаю. Вообще с детства любила, мечтала петь. Но стала врачом, да, Сайор? Но стала врачом. Но сейчас она поет лучше, чем любая актриса. Все меняется. Просто задумайтесь. Всю эту информацию слушайте не только ушами, но сердцем. От того, что вы будете красивые, молодые, богатые, ваши дети будут вас обожать. Правильно же? Поэтому, Сайор, скажите что-нибудь. Слово какое-то. Bilasizmi, tarmoqli marketingda ishlash kimlar uchun? Hayotda hamma orzusiga yetadigan daromadga ega bo'lishni xohlaganlar uchun, sayohat qilishni xohlaganlar uchun, sog'lom bo'lishni xohlaganlar uchun, dunyo ko'rishni xohlaganlar uchun, juda ko'p insonlarga ustoz bo'lishni xohlaganlar uchun, juda ko'p insonlarga yordam qo'lini cho'za olish imkoniyatiga ega bo'lishni xohlaganlar uchun-da. O'sha uchun agar kimdir sizni aynatsa, kimdir sizga qo'shilmasa, hech ham parvo qilmang. Hamma insonlar ham yaxshi yashashga loyiq emas-ku, to'g'rimi? Shu tarmoqli marketingda 2008-yil hech qanaqa tarmoqli marketing hayotda hech qanaqa tasavvur qilmasdim. Tarmoqli marketing faoliyatida men vrach edim, lekin shunga kirdim, izlandim, o'rgandim, ustozlarga quloq soldim. O'sha 8 oy, o'shanda 8 oy mahsulotlar kelardi. Shu 8 oy shu tarmoqli marketingda bir umr yaxshi ko'rib qolishimga sabab bo'ldi-da. 2019-yil bir gramam nima deydi, ikkilanmay keldim. Meni birinchi hamkorim, mana biz ikkalamiz 2019-yil uyga borganman, chunki biz 2008-yilda ham tanishdik. Borsam, boshqa kompaniyadan 5-6 millionlik mahsulot olib o'tirgan ekan. Boshqa kompaniyadan. Shappa Tianshi keldim deb o'sha 5-6 millionlik mahsulotni ham qo'shilib ichganman. Yo men endi bu kompaniyada ishlamayman demagan. Hozir mana kecha biz 6 yil oldin bitta choyimizni biri olar ekan deb o'ylardik, to'g'rimi? Bir joylarga choy olmasa ham borib kelardik. Qiziqqan odam bor ekansa borib kelardik. Lekin hozir mana men Oltinsher hamkorim Kumusher bo'lib turibdi. Yaxshi nima deydi, xursand bo'lsa bo'ladigan daromadlarga erishdik. Biz birgalikda 10 dan ziyod davlatga borib keldik. Men birinchi boshlaganimda oilasi masalan nima deydi, uncha qo'llab-quvvatlamadi. Katta oliy toifali farmatsevt masalan 2-3 ta aptekasi bor. Lekin qarang, 2-3 ta aptekasi bor odam ham hozir hamma qiziqishini, hamma ixlosini faqat mana shu biologik faol qo'shimchalarga tikkanda yaxshi ko'radi. Men vrach sifatida, bilasizmi, men biologik faol qo'shimchalarni 2008-yil tanishgan bo'lsam, hozir 100 gram 100% emas, 200% ixlosim oshgan bu mahsulotlarga. Uyimda haqiqatan birorta bir sintetik dori yo'q. Men 32 yil vrach bo'lib ishladim, lekin o'sha vrach bo'lib ishlaganimda shu sintetik dorilar bilan olmagan natijalarni mana shu biologik faol qo'shimchalar bilan oldim. Shu biologik faol qo'shimchalar bilan har doim aytaman, ko'plar eshitgan, tuzalmaydigan kasallik yo'q. Tuzalishni xohlamaydigan insonlar bor. To'g'ri. Tuzalishni xohlamagan insonlar bor. 20 yildan beri bu kasal bo'ladi. Ketmagan puli qolmagan, yotmagan bolitsasi qolmagan, yotmagan sanatoriyasi qolmagan, bormagan tabibi qolmagan. Biologik faol qo'shimchalarni aytsangiz bir 2 millionligini ichsangiz ko'zi katta-katta bo'lib ketadi-da. Men shundaylarga hozir aytaman, bo'pti, borib doringni ichaver qaytib deyman. O'sha senga nima qiladi deyman-da. O'sha uchun eng yaxshi oilam ham, nevaralarim ham, meni qizlarim, faqat men shu bilan nima qilaman? Eng yaxshi natijani o'zimda onamda ko'rib turibman. Meni onam 87 ga qadam qo'yyapti. 2019-yildan beri faqat mahsulotlardan beraman. 2019-yildan oldin men qachon borsam, meni onam osmakorni tagida bo'laydi. Bitta medsestra sarson bo'lib yurgan bo'laydi. Nima qildi? Shamollab qoldim. Sakson atrofida endi. Men hozir choyni hech qachon to'xtatmayman onamga. Choydan yaxshi sten yo'q.
Sten moda bo'ldi. 20 million, 30 millionga sten qo'yapmiz. Eng yaxshi sten, eng arzon sten, eng kачественный sten bu choy o'rtoqlar. Men o'zim onamda ko'rib turibman, bu qanaqa ishlashini organizmda. Undan kontrasepsiya berib turaman, ekanlar berib turaman. Hozir ham kitob o'qiydi 87 yoshda, 60 yoshda, 27 yil oldin gipertoniya edi. Og'ir gipertoniya 200 dan oshadigan davleniya bilan yurardi. Hozir baliq ham yeydi, qo'y go'shti ham yeydi. Haligi shashlik aralash quralash, lekin shunday ko'taradi, bir xil yoshlar ko'tara olmaydi buni. Boshi og'rib qoldi, boshqa deydi. O'shandan ko'rib turibman. O'sha uchun eng organizmimizda nima qiladi? Bitta joyingizga ichasiz, 9 ta joyingizda ham effekt bilan davolaydi, oldini oladi. To'g'rimi? Bunaqa narsa yo'q meditsinada. Bo'lsa mana oliy toifali farmatsevt aytsin. Eng yaxshi imkoniyat. Hech qachon ikkilanmang. Bilasizmi, qachon muvaffaqiyatga erishasiz? O'zingizni faqat shunga bag'ishlasangiz. Siz qachondir 100 million oylik olish xohlasangiz, 200 million olish xohlasangiz yoki 300 million olsangiz, shu uchun o'zini bag'ishlash kerakmi? Albatta. Yo bag'ishlamaslik kerakmi? O'sha uchun ustozlarning aytganini qiling, hammada bo'ladigan ish ekan. Bizni shogirdlarimiz bizni 6 yil oldingi, 5 yil oldingi holatimizni hozir eslaydi. Endi shunaqa tushunyapti, bu soha shunaqa jiddiyligini. Men oliy toifali vrachman, Toshkentda yashayman, Toshkentda ishlaganman, 32 yil Qorasuvda, 38 poliklinikada. Men birorta davlatga bormaganman, piramidaga bormaganman, mana uyim tagidagi piramidaga. 5 million, 6 million olganingizdan keyin bir kuni million turadigan joyga bormaysiz. To'g'rimi? Men hammasini shu faoliyatda ko'rdim. 5-6 martalab piramidalarni, Layner degan joylar bor. Shu yerda ko'plaringiz bilmasligingiz mumkin. Ikkinchi Shveysariya. Mana shu Bo'stonliq tumanida laynerlar, chimyon dunyo, O'zbekistondagi hamma chiroyli joyni ko'rdim, hech joyda ko'rmagandim. Miraki degan sanatoriylar borligini Qashqadaryoda, Sitora, Mohi, Xoson, Nurotalaga necha marta bordik, bitta o'zim emas, shogirdlarim bilan. Lekin men 50 dan oshib shuncha davlatni ko'raman deb o'ylamagandim. Dubayga 2 marta bordim. Indoneziya, Malayziya, Vyetnam, Pekin, Moskva, Tailand. Astana. Endi Olmatalarga endi son sanoqsiz, Bishkeklarga son sanoqsiz borib kelganimiz bitta o'zimiz. Vyetnamga 15 kishi borgan bo'lsak, Tailandga 28 ta hamkorim bordi. Mana hozir Vyetnamga ertaga 24-aprelda Dubayga 3-marta borayotgan bo'laman. 23 ta hamkorim men bilan boryapti. Bilasizmi, men o'zim uchun quvonmayman, hamkorlarim uchun. Qarangda, ular ham hech joyga borib yurmagan odam. Nimasi qiyin? Eng yaxshi narsa-ku bu. Bilasizmi, bir xil hamkorlarimga aytaman, bir xil yurtdoshlarimga aytaman. Sen ishlamasang ham shuni ishing kerak. Mayli, ishi ikkinchi daraja. Senga pul kerak bo'lmasa, sayohat kerak bo'lmasa, e'tirof kerak bo'lmasa, mayli, lekin baribir shuni ichishga majbursan. Boshqachasiga tuzalmaysan. Boshqachasiga bo'lmaydi deb tushuntiraman-da, ko'rasizmi? Shuning uchun mana hozir har xil yoshdagi insonlarni ko'rib quvonyapman. Kuni kecha bizda 70 yoshli ayol 7 yulduz bo'ldi. Bir yildan bo'lgan 70 yashar hamkorimiz 7 yulduzli yopdi. Demak, hammani qo'ldan keladi, to'g'rimi? Bolalaringiz uchun qarang, sizdan keyin yo'qolib ketmaydi bu biznes. Siz bolangizga o'tkazib berasiz. Qancha qilgan ishingizni ertaga bolangiz bundan daromad oladi. Bolangiz ertaga qanchalik sizni davom ettiradi. Masalan, pensiya deymiz. Sizni pensiyangiz o'zingizdan keyin davom etadimi? Yo'q, конечно. Siz o'tib ketgandan keyin pensiyangizni oladimi bolalaringiz? Bunda tirikligingizni ham oladi, o'tib ketsangiz ham bir umrlik nima deydi, yo'qolmaydigan ishni qilyapsiz-da. Juda ham jiddiy ish. Ko'p hamkorlarim bunday jiddiyligini bilmadim. Qani qaytadan vaqtni orqaga qaytarsa-da men boshqacha ishlagan bo'lardim, boshqacha faoliyatda bo'lardim Sayropa deydi-da. Sizlarda shunaqa pushaymon bo'lmasin. Ikkita narsaga pushaymon yeyishni bildim. Ikkita narsaga pushaymon yeygan odam qachon boshlamasa pushaymon yeydi. Qachon boshlamasa, qachon to'xtatsangiz, tashlab ketsangiz pushaymaysiz. Boshqa payt pushaymon yo'q. Hammalaringizga omad tilayman. Mana Alla Petrovna qarang, mana shu yoshda endi Hindistonlarga borsak biz yetolmaymiz yurganlarga. Shunday energiyalarga biz yetolmaymiz, lekin qanaqa kasalmand holatda kelgan bu biznesga. Bu ket kasallar bilan kelgan, ko'rasizmi? Shunaqa sharoitlar yaratib qo'ydi, shunaqa qarang, yorug', hamma sharoiti bor ofislarni taqdim qilib, bepul o'qitishda bu. Ko'rasizmi? Bepul millioner bo'lish biznesida qayerda sizga pul topishni kim o'rgatadi? Pul topishni o'rgatadigan institut bormi? Yo'q. Boy bo'lishni o'rgatadigan institut yo'q. Lekin mana shu yerda yana bitta narsa, bilasizmi? Qanaqa insonlar ishlaydi?
eng yaxshi insonlar to'planadi shu imkoniyatda. To'ppa-to'g'ri. Men yomon odam muvaffaqiyatga erishganini ko'rmadim. Nima uchun? Chunki birovlarga yaxshilik xohlagan inson muvaffaqiyatli bo'ladi. Bizda nimaga oltin sher, kumush sher? Bizni ketimizdan 8 yulduzlarimiz chiqqani uchun, 7 yulduzlarimiz chiqqani uchun, ularga mehnatimiz ketgani, masalan, o'rgatganimiz zoya ketmagani uchun, ko'rasizmi? Hech qayerda, hech qaysi tadbirkorlikda, biznesda birovga o'rgatish yo'q. Hamma odatdagi biznesda bir-biridan yashiradi sirini. Ikkita magazincha yonma-yon tursa, nima olib kelib sotyapti, nimadan qancha ko'p qolyapti, aytmaydi sizga. Lekin mana shu yerda ichingizdagi bor sirringizni muvaffaqiyatga qanaqa erishdingiz, nimalarga e'tibor berish kerak? Ichingizda hech narsa qolmay uzatasiz hamkorlarga, to'g'rimi? Men har doim yaxshi men shuni kirdim o'sha 2019-yil. Insonlarga o'xshab 3 yil, 4 yil anaqa yurmadim, o'ylanib, qani nima bo'lar ekan? Mana uni ko'raychi, nima bo'lar ekan? Bil nima bo'lsa keyin kiraman. To'g'rimi? Hozir topayotgan oyligimda balki men 1 yilda topganman poliklinikada. Qancha insonlarga 1 oyligimda poliklinikada 1 yil o'tirib topganman. To'g'risi, lekin hech joyga bormasdan men shunday qilib to'g'rimi? Qancha yaqinlarimga yordam beryapman. O'tgan yili umraga borib keldik. Men 86 yosh onamni umraga bordim. Men onam 5 yildan beri mahsulotlarni ichadi. 5 vaqt namozdan to'xtamadi, lekin o'sha yerda ko'plar yoshlar borki bir xili. Kuni bilan yotdi, konditsioner kasaliga uchrab, chiqarmay ham qoldi. Men onam hammasini ado etib, yaxshi borib keldi-da 86 yoshda. Qarang, o'sha bu shu mahsulotlarning kuchi. Eng yaxshi mahsulotlar. Vrach sifatida tan berdim, 100% emas. Bilasizmi, 12 yil tug'magan ayol 2 oyda shu mahsulotlarni ichib, o'zimni praktikamda bo'yida bo'ldi. 12 yil. Qanday ishonmaysiz? Ishlaysizmi? Hech bo'lmasa sog'lig'ingiz uchun eng yaxshi narsalar. 224 ta davlatdan vakil kelganini ko'rdim. Indoneziyada biz xalqaro konferensiyalarga bordik, Xitoyning o'zida bordik. Bilasizmi? Germaniyada kardisepsini, Germaniyada shofyorlarning qutichasini aptechkasi ichida bo'lishi. Ilmiy tadqiqot institutlarini ko'rdik, dunyodan eng bilimli professorlarni yiqqan ekan. Dunyo bo'yicha ko'rasizmi? 224 ta davlat tekshirmaydi deysizmi bu mahsulotlarni? Har kun o'tirib tekshiradi. Tiyanchi nima qilib ko'tarilyapti? Nima uchun buni kuniga hamkor ko'payib boryapti? Kuniga iste'molchilar ko'payib boryapti deb ertadan kechgacha tekshiradigan professorlar bor. Lekin hozirgacha faqat cho'qqiga ketyapti. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, albatta ishlayingizlar. Hozir boshladingiz, hozir ko'rinmaydi. 3 yil, men aytaman, sen 1 yil shuni ichida yur, mana keldi. Ko'zlari ochilmagan mushukcha olib kelamizku. Sen 1 yil shuni ichida yur deyman. Men seni bilmayman boshqani, lekin sen 1 yildan keyin hech qachon bu imkoniyatdan voz kecha olmaysan. Sog' bo'lingizlar. Lekin to'g'ri farmatsevtika institutini bitirganman. Banlishli aptekalarda ishlaganman, lekin xususiy aptekalarim bor. Lekin meni bitta turtki bo'lgan narsa, dorixonadaman albatta klientlarim ko'p yoshi katta insonlar. Chunki ular pensionerlar. Ular keladi, pensiya keladi, faqat dori-darmon oladi. Pensiya keladi, dori-darmon oladi, to qarz ketadi, to'laydi, yana dori-darmon oladi. O'ylab qoldimda, men nahotki bizlar ertaga qariganimizda shunaqa holga tushishimiz kerak ekan deb o'ylab qolganman-da, lekin Allohga behisob shukr, mana shu imkoniyatdan foydalanganligim uchun shu imkoniyat haqiqatdan nima deydi, mana sizni sog'lom qilishga, sizni boy qilishga yordam beradigan imkoniyat ekanda. Haqiqatda mana 2 yil 3 yilda shu faoliyatimni 2019da shu ustozni telefon qilganda boshlagan bo'lsak birgalikda, lekin shu 3 yillar bo'lib qoldi, 2,5 yillar men o'sha aptekamda farzandlarimga topshirdim hozir. Faqat sharq tibbiyoti bo'yicha shug'ullanyapman. Hozir haqiqatdan to'g'ri aytdilar. Faqat o'zingizni bag'ishlasangizgina shu faoliyat turida juda ham katta muvaffaqiyatga erishasiz. Albatta bag'ishlash kerak. Nomiga ishlab qo'yaman deydigan inson hech qachon rivojlanmaydi. Shu sohani yaxshi ko'rishingiz kerak. Avvalo, yurak-yurakdan yaxshi ko'rishingiz kerak. Uxlasangiz ham, tursangiz ham tiyanching. Faqat shundagina rivojlanasizda. Haqiqatdan mana Roza aytdiki, yoshi katta insonlar mashina olishdi. Yo'q, studentlar ham bor edi ichida hattoki. Shuning uchun studentlar ham, yoshi katta insonlar ham shu imkoniyat, qarang, haqiqatdan sizga salomatligingiz bersa ichida hammamiz juda ko'p Alla Petrovnani komandamga misol qilaman-da. Haqiqatdan Indoneziyada, Malayziyada doim umringizni uzoq qilsa, sog' bo'ling. Biza bilan masalan 10 kilometrlab, 15 kilometrlab yurdik.
lekin birga yurdilar, hech qachon charchamadilar. Shuncha aytaman-da, mana bu nima? Mahsulot kuchi. Shuning uchun shu yoshdalar hamda, shuning uchun sizga salomatligingiz tiklab beryapti, tabiiy holatda, ximik preparat bilan emas. Haqiqatan farmatsevt bo'lganligim uchun aytaman, bironta dori preparati shu paytgacha oltin medal olganini bilmayman. Lekin bizning mahsulotlar hozir 13 talab oltin medal bilan taqdirlangan. 33 yil, 34 yillik mutaxassis sifatida gapiraman. Bironta dori preparatiga bermagan bu medalni, lekin shunga berishdi. Shundan ham bilib turavering. Demak, sizga salomatligingiz beryapti. Ikkinchi o'rinda sizga boy bo'lish imkoniyatini beryapti. Qarang, shu yoshimizda hammamiz boyvachchamiz. To'g'risida. Shundaymi? Mana hozir oldin men ham ishonmaganman. Haqiqatan shunaqa daromad bormi yo'qmi? Juda qiziqqanman, to'g'risi. Endi hammamiz ham qiziqamiz daromadiga, yoshmizmi, qarimizmi, albatta daromadiga qiziqamiz. Lekin haqiqatan yuqori ustozimiz shunaqa ko'rsatgan vaqtda bizning ko'zimiz chiqib ketgan. Haqiqatan unda daromad bor ekan. Lekin behisob shukr, mana hozir ustozim bilan ketyapmiz qadam-qadam. Hozir behisob shukr. Ustoz, rahmat katta sizga. Hozir olayotgan daromadim, men bemalol ayta olaman. Har oyda 30 milliondan 50 milliongacha daromad topdim. Vau. Kecha mashinada so'rayapman, oyligini aytgandan keyin bolalar xursandlar. Eslayman-da, bolalar har borsam qovoq uyardi menga. Ayam yana aptekani olib chiqib ketadi ayolda. Yaxshi. Endi hozir bolalar faqat tashlab shunda ishlashga tayyor bilaman. Bolalar xursand bo'lsa, bolalar o'rganib qoldi deyapti. Ko'rasizmi, katta pulga. Haqiqatan ertaga mana shunaqa daromad birinchi olgan paytimda o'zim ham xursand bo'lganman. 20 million chiqdi o'sha payt. Desam bo'ldim, ayol rostdan shunaqa oylik chiqdi. Hozir endi bemalol o'rganib qolishdi. 30 million desam, 50 million desam, hammasiga o'rganish bo'ldi. Unaqa ta'jiblanmaydi-da. Shuning uchun ertaga siz ham xuddi shunday bo'lasiz. Chunki hech kim bizdan bir qo'limiz to'rtta emas, oyog'imiz to'rtta emas, hammamiz bir insonmiz. Faqat shu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Sizga beribdimi? Siz shu yerga kelibsizmi? Sizni Allohga shu umringizga soldi shu narsani. Demak, shuni mahkam ushlang. Shundagina siz ham xuddi shu muvaffaqiyatlarga erishasiz. Butun dunyo bo'yicha shu imkoniyatdan foydalanyapti. Nimaga bizning O'zbekistonimiz xalq foydalanmasin? Nimaga bizning O'zbekistonimiz sog' bo'lishda, boy bo'lishni xohlamaydimi? Demak, siz o'shanga hissangizni qo'shayotgan bo'lsangiz, O'zbekiston xalqi sog' bo'lsin, boy bo'lsin desangizgina siz ham boy bo'lasiz. Sizda hamkorlaringiz ham boy bo'ladi. Meni bitta o'zim emas, meni hamkorlarim ham hozir 20 milliondan ziyod oylik olayotganlari bor. Xursandman. Shuning uchun albatta erishasizlar. Erishmaydigan inson yo'q. Ustoz aytadi-ku, masalan, olimpiadada bor yo'q 3 tagina o'rin beradi. 4 yil tayyorlanadi. Har bir sportsmenda 3 tagina o'rin beriladi. Yana ololmasa yana 4 yil tayyorlanadi. O'sha keyin bo'ldi, yoshi o'tadi, ayrimlari bo'lmaydi, olimpiadaga qatnasha olmaydi. Lekin bizada-chi? Bizada hamma xoh burgut bo'ling, burgut bo'lsangiz lekin tezroq erishasiz. Cho'qqiga agar toshbaqa bo'lsangiz ham o'sha finishga borasiz. Ko'ryapsizmi? Hamma boradi. Faqat sizni o'zingiz harakatingiz bilan oldin, keyin borish sizga bog'liq. Shuning uchun bizadagi imkoniyat hech qayerda yo'q. Biz viloyatdan kelamiz. Kelaman ko'pincha shu mana birinchi yangi ofisga joyga kelyapman. Yoqdan kelib turardim. Allohim shuni tilaymanki, hammalaringizga barakali kelsin shu ofis. Muborak bo'lsin. Meni komandam ham bor Toshkentda. Allohim hammalari, sizlar ham shu yerdan juda ko'plab oltin she'rlar, pechitlar chiqib ketsin. Mana ro'za Ramazon kunlarida hammamiz ibodatdamiz, hammamiz ro'za tutganmiz. Allohim duolarimiz ijobat bo'lsin. Hammalaringiz hamkorlaringiz ko'paygandan ko'payib ketsin. Shu qatori o'zimniki, ustozimniki ham. Allohim mana hozir meniki 2000 dan oshgan bo'lsa, ustozimniki hozir 4000 dan oshdi hamkorlarim. Allohim mana shunaqa imkoniyatlarni hammamizga bersin. Allohim shu O'zbekistonda pachapa bo'lmagan hamkor qolmasin. Hammalar пожалуйста, еще автобус. Hammaga xayrli kun.
Bu juda ham zo'r dars bo'ldi. Yana undan tashqari ofisimizga shundoq quyoshli kirib kelishdi. Pastda o'zi ko'rib xursand bo'lib ketdim. Chunki bizning ustozlarimiz kelsa, baribir bizga nima deydi, kuch bo'ladi, motivatsiya deymizmi? Hammamiz energiya olamiz. Men ham ustozimlarga juda ham katta rahmat deyman. Hozir ustozlar hamma gapni gapirib bo'lishdi. Shu ustozlarimizni aytishgan gapligini, tashlashayotgan qadamligi, ketligidan bosib bir qadam bosib yuraversak hech qachon kam bo'lmaymiz, oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga yetamiz. Undan tashqari mana 8 yulduz bo'lib turib ham mashina, anaqa motivatsion programmalarga mashina nimalarni qo'yilyapti. Ha, menga shunaqa deyishdiki, ha 6 yildan ishlayapsan deb bitta mashina ololmaysanmi deyishdi. Yo'q dedim, men 6 yilda ishlaganim uchun olmadim. Motivatsion programmani faqat 6 oygina shartini bajarganimni oldim deb tushuntirgandan keyin ha deyishyapti kelmagan insonlar. Shuning uchun men bundan o'zim faxrlanaman. Bu meni yutug'im, ustozimning yutuqlari. Chunki ustozim meni shu darajaga ko'tarilishim uchun menga shunaqa nima berdilar. Komandamga juda ham katta rahmat aytaman. Meni qo'llab-quvvatlaydigan shu birga hamkorlik qilib kelayotgan ukamga, Kozimga rahmat deyman. Chunki bu yerga kelganingizda kimdir sizni qo'llab-quvvatlasa, ishingiz har holda yengil, oson ko'char ekan. Ayniqsa biz ayollarga. Chunki uyimizda hammamiz hozir uyimizda uyga borish kerak. Ovqat qilish kerak, ro'za mana deb nima qilinadi-ku. Sizga sal bo'lsa ham bitta odamingiz, shuncha ustozlarimiz har doim aytishadi, o'zingizga yaqinlaringizdan boshlang, taklif qilish deyshadi. Men ham o'z yaqinlarimdan boshlaganman. Shu takliflarimni qachonki o'z yaqinlaringiz yoningizda bo'lganda sizlarga ham juda ham yaxshi quvvat bo'ladi. Men ham o'zimni bittagina rezultatimni aytmoqchiman. Men bu korporatsiyaga o'zimning sog'lig'im tufayli kelganman. Hech qachon ro'zani tuta olgan emasman. O'sha mana shu 20 yosh nima bo'lganda oyoqlarim qaltirab ro'za tutsam 2 kun, 3 kun yo bir haftaga zo'rg'a yetib borardim. Yo bo'lmasam tutmas edim. Voy tutma, rangi oqarib ketibdi deb to'xtatib qo'yishardi. Alhamdulillah mana shu yil ro'zani o'tfagim yana yo'q. 7 yil bo'lgan oldirib tashlaganimga umuman tuta olmas edim. Mana bu yil 15-kuni bo'lsa, men bemalol yana ofisga kelib ketyapman, bemalol uyga borib nevaralarga qarayapman. Mana Alloh menga kuch beryapti. Bu nimadan bizning mahsulotlarimiz oltinga tengligidan. Shuning uchun shu oltinga teng mahsulotni insonlarga hozir aytganimizda ustozlarimiz nega biz o'zbekistonliklar faqat doriga yopishib olib dori ichish kerak? Badlarimizni aytib, ana uyalmasdan qo'rqmasdan bemalol tavsiya qilaveringlar, chunki mahsulotlar hech qachon uyaltirib qo'ymaydi. Chunki yaqinda shu narsaga amin bo'ldim, uyaltirib qo'ymasligiga. Bir ayol keldilar deb mahsulotni oldilar 2 milliondan oshiqroq. Men tuzalmayapman dedilar-da. Biz detoks programmaga borib kelgandan keyin bo'ldi. Ozodaman, shunday yoningizda ishim bor deb kelganlarda o'sha ayol aytibdilar. Menga kalsiy bering, uni bering deb. Nechun hozir ishdan olmoqchi emas edingiz o'lsa? Уже siz o'zgaribsiz, detoksdan kelibdi. Уже mahsulot zo'rligini yana amin bo'lib, yaqinda keyin telefon qildilar. Ozoda, men juda ham yaxshiman. Mana o'sha 2 millionlik mahsulot ichgan bo'lsam ham, men hozir juda ham yaxshi, oyoqlarim og'rib qoldi deb rahmat aytadilar. Bu biznesga keldingiz, hech kim sizlardan men anaqa bo'lmaydi. Hamma rahmat derkan. Mana shuning uchun ham shu yerga kelamiz, mana o'zimizdagi ayollar bilan birgalikda, ustozlar bilan birgalikda o'z anaqamiz, ish faoliyatimizni olib boramiz. Hech ham qiyin joyi yo'q. Rahmat meni eshitganingizga. Взять всю эту возможность и стать вот такими же успешными людьми, как вот эти замечательные женщины, кто принял правильное решение, кто хочет изменить свою жизнь. Все хотят, все хотят. Всем спасибо за внимание. Сегодня было